Hurmatli talabalar, mana bugun sizlarga men Qarshi Muhandislik iqtisodiyot instituti ishlab chiqarishda buxgalteriya hisobi kafedrasi dotsenti Jumayeva Gulruh Jo'raqulovni moliyaviy tahlil fanidan o'zimning moliyaviy natijalar va rentabillik tahlili mavzusida tayyorlagan audio darsimni e'tiboringizga havola qilaman. Ma'lumki, bugungi kunda aynan iqtisodiyotda erkinlashib borishi davlat aralashuvining kamayishi, mulkchilik shaklidan qat'iy nazar barcha subyektlar faoliyatida moliyaviy natijalar va rentabillik ko'rsatkichlari tahlilini obyektiv zarurat qilib qo'yadi. Aynan shu nuqtai nazardan kelib chiqib, bugungi ma'ruzamizda quyidagi rejalar asosida ma'ruzani tashkil qildim. Moliyaviy natijalarni tahlil qilishning mazmuni, maqsadi, vazifalari va axborot ta'minoti haqida gaplashamiz. Moliyaviy natijalarni ifodalovchi ko'rsatkichlar tizimi va ularni aniqlash yo'llarini ko'rib chiqamiz. Shu bilan bir qatorda rentabillik ko'rsatkichlarini tahlil qilishning mazmuni, maqsadi va vazifalari, rentabillik ko'rsatkichlari tizimi va ularni aniqlash usullari, rentabillikni ifodalovchi ko'rsatkichlarni o'zgarishiga ta'sir etuvchi omillar tahlilini ko'rib chiqamiz. Ma'lumki, moliyaviy natijalar nima uchun tahlil qilinishi kerak degan savol bugun kun tartibiga qo'yiladi. Biz bilamiz, har bir subyektda ma'lum bir iqtisodiy faoliyatga qo'l urishidan maqsadi foyda ko'rish. Aynan mana shu foydani miqdoriga baho berish uchun foydani ko'paytirish yo'llarini axtarib topish maqsadida ham moliyaviy natijalar tahlilini amalga oshirish obyektiv zarurat hisoblanadi. Moliyaviy natijalar tahlilida daromadlar va xarajatlarning o'zaro farqlanishidagi holatiga baho berilib, aynan moliyaviy natijalarni ifodalovchi ko'rsatkichlar foyda va zararning shakllanish qatorlari va unga ta'sir etuvchi omillarning ta'sirini o'lchash imkoniyati vujudga keladi. Bizga ma'lumki, korxonada moliyaviy natija aynan mana shu ikkita ko'rsatkich orqali o'zini namoyon qiladi. Ya'ni bu foyda va zarar. Lekin xalqaro amaliyot tajribasi shuni ko'rsatadiki, moliyaviy natijaga baho berayotganda nafaqat o'sha foyda va zarar, balkim moliyaviy sog'lomlik indikatori hisoblangan rentabillik ko'rsatkichlarini ham tahlil qilish obyektiv zarurat hisoblanadi. Chunki aynan bu moliyaviy natijada foyda va zarar ko'rsatkichlari miqdor ko'rsatkichlari bo'lib, aynan bugungi bozor sharoitidagi narx-navoni o'zgarish tendensiyalarini, ya'ni inflyatsiya darajalarini o'zida butkul tozalash imkonini bermaydi. Shuning uchun ham moliyaviy natijalar tahlilida aynan sifat ko'rsatkichi sifatida e'tirof etilgan rentabillik ko'rsatkichlarini tahlil qilish ham korxona moliyaviy holatiga obyektiv va xolis baho berish imkonini beradi. Bizga ma'lumki, foyda bu aynan ishlab chiqarishni rag'batlantirish imkonini beradigan asosiy moliyaviy manba hisoblanadi. Lekin ko'plab iqtisodiy adabiyotlarda foyda ko'rsatkichiga turli xil yondashuvlar mavjud. Ba'zi bir adabiyotlarda aynan foyda ko'rsatkichiga umum iqtisodiy kategoriya nuqtai nazaridan ko'rilgan daromadning puldagi ifodasi deb e'tirof etilsa, buxgalteriya tushunchasi nuqtai nazaridan foyda deganda bu daromadning ko'payganligi deb baho beriladi. Aynan biz bilamizki, moliyaviy tahlil bu korxona moliya xo'jalik faoliyatini baholashga asoslangan iqtisodiy fan bo'lganligi uchun ham biz aynan moliyaviy natijada foydani bu daromadlarning ko'payishi sifatida e'tirof etamiz va shu daromadlarda shakllanishi, taqsimlanishi va uni o'zgarishiga ta'sir etuvchi omillarni baholashni aynan tahlilning asosiy vazifasi sifatida e'tirof etamiz. Bizga ma'lumki, moliyaviy natijalar tahlilida aynan moliyaviy natijani shakllantiruvchi ikkita element o'zini namoyon qiladi. Bu daromad va xarajat. Daromadlar bu korxonaga kelayotgan kirim va tushumni o'zida namoyon qilsa, xarajatlar esa aynan shu daromadlarni shakllantirish uchun sarflanayotgan sarflarni o'zida namoyon qiladi. Aynan bugungi ma'ruzamizni rejasidan kelib chiqib, moliyaviy natijalar tahlilida qanaqa vazifalar bajariladi degan savolni qo'yadigan bo'lsak,
Aynan mana shu tahlili vazifalari bizning slaydimizda ko'rinib turibdiki, korxonaning yalpi foydasi va uni o'zgarishiga ta'sir qiluvchi asosiy omillarni tahlil qilish, asosiy ishlab chiqarish faoliyatidan kelayotgan foydaning o'zgarishiga ta'sir qiluvchi omillarni tahlil qilish, umumxo'jalik faoliyatidan kelgan foyda va foydaning o'zgarishiga ta'sir qiluvchi omillarni tahlil qilish, xususan soliq to'loviga qadar bo'lgan foyda va uning o'zgarishiga ta'sir qiluvchi omillarni tahlil qilish va aynan korxonani bevosita o'zida qolish mumkin bo'lgan yilning sof foydasi yoki qoplanmagan zararlarini aniqlash va shunda sof foydani ko'paytirish uchun foydalanilmayotgan ichki imkoniyatlarni axtarib topish masalalari aynan bugungi fanimizda qo'yilgan ma'ruzamizning eng asosiy jihatlaridan biri hisoblanadi. Tahlil manbalari sifatida biz moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobot ko'rsatkichlarini tanlab olishimiz mumkin. Nima uchun? Chunki aynan o'sha moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotda korxonada tahlil manbalarini batafsil aks ettirilishini ko'rish mumkin bo'ladi. Nima uchun? Chunki biz bilamiz, moliyaviy natija shakllanishiga ko'ra bir necha turlarga bo'linadi va aynan mana shu moliyaviy natijani shakllanishi biz moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotni qatorlarida buni aniq ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Moliyaviy natijalarni ifodalovchi ko'rsatkichlar ma'lum bir tizimga ega bo'lib, ularni aniqlash yo'llari amaldagi 1999-yil 5-fevralda 54-sonli qaror bilan tasdiqlangan nizomga asoslanadi. Mana shu nizomdan kelib chiqadigan bo'lsak, moliyaviy natijalarni ifodalovchi ko'rsatkichlar shartli ravishda 5 guruhga bo'linadi. Bular: sotishdan ko'rilgan moliyaviy natija, asosiy faoliyat moliyaviy natijasi, umumxo'jalik faoliyatining moliyaviy natijasi, soliq to'loviga qadar bo'lgan moliyaviy natija va yilning sof foydasi yoki qoplanmagan zarari sifatida e'tirof etiladi. Aynan moliyaviy natijani ifodalovchi ko'rsatkichlarni bir-biriga bog'liq holatda tasavvur qilmoqchi bo'lsak, biz bilamizki, sotilgan mahsulot bu korxonada daromadni shakllantiradi. Daromaddan ma'lum bir xarajatlar chegirilgandan keyin qoladigan ulush bu korxonaning foydasini namoyon qiladi. Foyda nisbiy ko'rsatkichlarda ifodalansa va sifat ko'rsatkichi sifatida o'zini namoyon qilsa, bu korxona rentabelligi sifatida tan olinadi. Moliyaviy natijalarni aniqlashning nafaqat milliy iqtisodiyotimizda va balki xalqaro amaliyotda tan olingan yo'llari ham mavjud bo'lib, bu yo'llar ichida men bir narsani e'tirof etishim mumkin. Aynan xalqaro amaliyotda moliyaviy natija tahlil qilinayotganda moliyaviy sog'lomlik indikatori sifatida rentabellik ko'rsatkichi e'tirof etiladi. Nima uchun? Chunki rentabellik bu o'sha qaysidir bir ma'noda inflyatsiyani holatini yakuniy ko'rsatkichga ta'siri minimal darajada tushirilgan ko'rsatkich sifatida tan olinadi. Biz bilamizki, korxonada moliyaviy natijalarni tahlil qilayotgan vaqtimizda sotishdan ko'rilgan moliyaviy natija qanday aniqlanadi degan savolni qo'ysak, moliyaviy natijani aniqlash uchun biz sotishdan tushgan tushumdan sotilgan mahsulotni ishlab chiqarish xarajatlarini ayirib tashlashimiz kerak bo'ladi. Aynan mana shu holat bizni moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotimizda bevosita qatorlar va ustunlar ko'rinishida aniqlanish jihatlari belgilab qo'yilgan. Bizga ma'lumki, korxona sotishdan tashqari asosiy faoliyatning boshqa daromadlari va asosiy faoliyatning boshqa xarajatlarini ham o'zini faoliyatida kuzatishi mumkin. Shuning uchun nafaqat sotishdan ko'rilgan yalpi foyda, balki moliyaviy natijalarni aniqlayotgan vaqtimizda korxonaning asosiy faoliyatidan olingan moliyaviy natijasini ham aniqlash maqsadga muvofiq bo'ladi.
Hop, bu qanday aniqlanadi? Buni aniqlash uchun sotishdan ko'rilgan moliyaviy natijadan davr xarajatlarini ayirib tashlaymizda, asosiy faoliyatning boshqa daromadlarini qo'shadigan bo'lsak, kelib chiqadigan moliyaviy natija korxonaning asosiy faoliyatdan ko'rgan moliyaviy natijasi sifatida tan olinadi. Ma'lumki, korxona faoliyatida nafaqat asosiy faoliyat, balkim korxona moliyaviy faoliyatdan ham daromad ko'rishi mumkin, moliyaviy faoliyatga ham xarajat qilishi mumkin. Shuning uchun moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotimizda moliyaviy natijani aniqlashning uchinchi bir yo'li borki, bu umumxo'jalik faoliyatidan olingan moliyaviy natija. Ya'ni umumxo'jalik faoliyatidan olingan moliyaviy natijani aniqlash uchun asosiy faoliyatdan olingan moliyaviy natijaga moliyaviy faoliyatdan ko'rilgan daromadlarni qo'shamizda, moliyaviy faoliyatga qilingan xarajatlarni ayirib tashlaymiz. Shu bilan bir qatorda tahlillarimiz ko'rsatadiki, korxonada umumxo'jalik faoliyatidan olingan moliyaviy natijadan tashqari moliyaviy natijani shakllantiruvchi yana bir holat kuzatilishi mumkin. Bu korxona rejalashtirmagan, nazarda tutmagan favqulodda foyda yoki favqulodda ko'rilishi mumkin bo'lgan zarar e'tirof etiladi. Aynan korxonani moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotini tahlil qilib ko'rgan vaqtimizda soliq to'loviga qadar bo'lgan moliyaviy natija, ya'ni soliq to'loviga qadar bo'lgan foyda yoki zarar degan ko'rsatkich ham ifodalanadi. Bu qanday kelib chiqadi? Bu umumxo'jalik faoliyatidan olingan moliyaviy natijamizga favqulodda ko'rilgan foydani qo'shish yoki favqulodda zarar ko'rilgan bo'lsa, shu summani chegirish orqali aniqlanadigan moliyaviy natija bu soliq to'loviga qadar bo'lgan moliyaviy natija sifatida tan olinadi. Biz bir necha korxonalarda moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotlarini tahlil qilib ko'rgan vaqtimizda umumxo'jalik faoliyatidan olingan moliyaviy natija bilan soliq to'laganga qadar bo'lgan moliyaviy natija ko'rsatkichlarida o'zgarish kuzatilmagan. Ya'ni bir xil summa yozilgan holatlarda ko'rishimiz mumkin. Xo'p, buni tahlil qilganimizda shuni aytishimiz mumkinki, demak korxona o'z moliya xo'jalik faoliyatida favqulodda zarar ham ko'rmagan, favqulodda foyda ham kuzatilmagan ekanligini asoslaydi. Aynan moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotimizda 270-satrida, ya'ni qatorida yilning sof foydasi yoki qoplanmagan zararni ifodalovchi yakuniy moliyaviy natija ko'rsatkichlari ifodalangan. Buni aniqlash uchun quyidagicha hisobda amalga oshirish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Ya'ni soliq to'loviga qadar bo'lgan moliyaviy natijadan korxona to'lash kerak bo'lgan foydadan soliqlarini va boshqa soliq va yig'imlarini chigirib tashlasak, kelib chiqadigan ko'rsatkichimiz agar ijobiy, ya'ni algebraik ishora plus bilan chiqadigan bo'lsa, bu yilning sof foydasi deb tan olinadi va daromadlar ustunida 270-satrda ifodalanadi. Agar bunda natija manfiy chiqadigan bo'lsa, bu albatta xarajatlar ustunida, ya'ni yilning qoplanmagan zarari sifatida belgilab qo'yiladi. Bizga ma'lumki, moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobot ko'rsatkichlariga asosan moliyaviy natijani shakllanishini 5 ko'rsatkichda ifodalagan bo'lsak, tahlil qilayotgan vaqtimizda aynan moliyaviy tahlilni gorizontal tahlil yoki vertikal tahlil yoki trend tahlil usullaridan foydalanib analitik jadvallarda ifodalashimiz va korxona moliya xo'jalik faoliyatiga baho berishimiz mumkin bo'ladi. Biz quyidagi jadvalda mahsulotlar sotishdan kelgan yalpi foyda tahlilini keltirganmiz. Buning uchun albatta ko'rsatkich sifatida sotishdan olingan sof tushum, sotilgan mahsulotlar tan narxi va sotishdan ko'rilgan yalpi foyda ko'rsatkichlarini ko'rishimiz mumkin va hisobot yili boshidagi ma'lumotlarni hisobot yilidagi hisobot yili oxiridagi ma'lumotlar bilan qiyosiy bir-biriga taqqoslash orqali biz mahsulotlar sotishdan kelgan korxona yalpi foydasini tahlil qilishimiz mumkin. Ushbu jadvalga ahamiyat beradigan bo'lsak, bu yerda aynan taqqoslash usulini gorizontal taqqoslash ko'rinishi o'zini namoyon qilyapti. Ya'ni biz ko'rsatkichlar tizimini
hisobot yili boshidagi ma'lumotlarni asos sifatida tanlab olayapmiz-da, shunga nisbatan hisobot yili oxirida o'sish yoki kamayish nechiga tengligini aniqlash imkoniga ega bo'layapmiz. Demak, biz tahlil qilayotgan korxonada mahsulot sotishdan olingan sof tushum yil oxirida yil boshiga nisbatan 497 million 827 ming so'mga o'sganligini va bu o'sish 68% ga yuqori ekanligini e'tirof etishimiz mumkin. Tahlillardan ko'rinadiki, korxona mahsulotlar sotishdan yalpi moliyaviy natijaga ega, ya'ni foyda ko'rgan. Bu foyda ko'rsatkichi hisobot yili oxirida hisobot yili boshiga nisbatan 120 million 848 ming so'mga o'sganligini yoki bu o'sish 61% ga yuqori ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi moliyaviy natijalar tahlilida rentabillik ko'rsatkichlarini biz nima uchun tahlil qilishimiz kerak? Chunki rentabillik haqiqatan bu korxonani moliya xo'jalik faoliyatida yakuniy natijani har tomonlama tavsiflab bera oladigan nisbiy ko'rsatkich hisoblanadi. Buni moliyaviy koeffitsient ko'rinishida yoki nisbiy ko'rsatkichda aniqlash mumkin. Buning uchun biz o'sha korxonaning sof foydasini ma'lum bir qilingan xarajatlarga nisbatan, mol-mulkka nisbatan yoki moliya xo'jalik faoliyatini yuritishda chetdan jalb qilingan majburiyatlarga nisbatan aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun ham iqtisodiy adabiyotlarga nazar tashlaydigan bo'lsak, rentabillik ko'rsatkichlarini aniqlashda bir necha turlari bor. Ana o'sha turlardan qanday foydalanish kerak va shu aniqlangan rentabillik ko'rsatkichini yakuniy xulosasi qanaqa natija berdi degan savollarga javob topish uchun biz rentabillik ko'rsatkichlari tahlili vazifasiga ahamiyat qaratishimiz kerak bo'ladi. Bunda asosiy vazifa o'sha rentabillik ko'rsatkichlarini aniqlash, rentabillik darajasiga ta'sir etuvchi omillarni ta'sirini aniqlash va aynan mana shu rentabillikni oshirish bo'yicha foydalanilmayotgan ichki imkoniyatlarni axtarib topish tahlilning eng ustuvor vazifalaridan biri hisoblanadi. Ma'lumki, rentabillikni aniqlash ko'rsatkichlari ma'lum bir tizim ko'rinishida ifodalanadigan bo'lsa, biz uni hisoblash formulalarini va qaysi tahlil manbalaridan olinishi mumkinligi haqidagi ma'lumotlarni aynan quyidagi jadvalimizda keltirganmiz. Masalan, korxonani aktivlarini rentabilligini aniqlamoqchi bo'lsak, bunda albatta sof foydani aktivlarning o'rtacha qiymatiga bo'lishimiz kerak. Chiqqan natija koeffitsient ko'rinishida bo'ladi. Agar biz buni foiz ko'rinishiga aylantirmoqchi bo'lsak, 100% ga ko'paytirib olishimiz kerak bo'ladi. Endi savol tug'iladi. Biz sof foyda haqidagi ko'rsatkichni qaysi manbadan olib kelamiz? Albatta, sof foyda haqidagi ko'rsatkichni yuqorida aytganim singari moliyaviy hisobotning asosiy shakllaridan biri bo'lgan moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotni, ya'ni ikkinchi shaklimizni 270-satrdan olamiz. Aktivlarning o'rtacha qiymati deganda, o'rtacha yillik qiymati deganda ma'lumotni qayerdan olamiz degan savol qo'yilganda, biz bilamizki, moliyaviy hisobotning birinchi shakli bu buxgalteriya balansi hisoblanadi. Buxgalteriya balansi aktiv tomonida balans aktivlari yil boshiga va yil oxiriga berilgan bo'ladi. Aktivlarning o'rtacha qiymatini aniqlab olish uchun yil boshidagi aktivlar summasiga yil oxiridagi aktivlar summasini qo'shib va natijani 2 ga bo'lsak, aktivlarning o'rtacha yillik qiymati kelib chiqadi. Shuningdek, biz rentabillik ko'rsatkichlarini aniqlayotganimizda nafaqat aktiv umumiy aktivlarga nisbatan, balkim joriy aktivlarga nisbatan, uzoq muddatli aktivlarga nisbatan ham aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Mana biz quyidagi ikkinchi formulamizda joriy aktivlar rentabilligi qanday aniqlanishini e'tirof etganmiz. Ya'ni bunda sof foyda ko'rsatkichini joriy aktivlarning o'rtacha yillik qiymatiga bo'lish orqali topish mumkin bo'ladi. Endi sotilgan mahsulot rentabilligini aniqlash mumkinmi degan savol qo'yilganda, albatta, korxonada asosiy moliyaviy natijani shakllantirishda aksariyat korxonalar sotishdan ko'radigan foydasi ustuvorlik qiladi. Shuning uchun biz sof foyda ko'rsatkichini aynan mahsulotni sotishdan tushgan
soft tushumga bo'lish orqali aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, biz rentabillik ko'rsatkichlarini aniqlayotgan vaqtimizda xususiy kapital bo'yicha rentabillikni aniqlashimiz mumkin yoki majburiyatlar bo'yicha rentabillikni aniqlashimiz mumkin. Xullas, biz rentabillik ko'rsatkichlarini aniqlash bo'yicha ma'lumotlarni mana hozirgi mavzumuzda ko'rib chiqqanimizdan keyin bemalol hisoblab topishimiz mumkin bo'ladi. Quyida biz rentabillik ko'rsatkichlari tizimini keltirdik. Aynan mana shu rentabillik ko'rsatkichlari tizimi moliyaviy natijalar tahlilida rentabillik ko'rsatkichlari tahlilini amalga oshirish imkonini beradi. Endi rentabillikni ifodalovchi ko'rsatkichlarning o'zgarishiga qanday omillar ta'sir qilishi mumkin degan savol qo'yiladigan bo'lsa, biz bilamizki, korxonalarda amaldagi nizomga muvofiq rentabillik ko'rsatkichlari sifatida jami aktivlar rentabilligi, sotilgan mahsulotlar rentabilligi, xususiy kapital rentabilligi kabi ko'rsatkichlarni alohida e'tirof etishimiz mumkin. Jami aktivlar rentabilligini o'zgarishiga qaysi omillar ta'sir qiladi? Asosan bu yerda aktivlar summasining o'zgarishi yoki o'sha sof foyda summasining o'zgarishi jami aktivlar rentabilligi ko'rsatkichini o'zgarishiga bevosita to'g'ridan-to'g'ri ta'sir ko'rsatadi. Sotilgan mahsulotlar rentabilligiga qanday omillar ta'sir ko'rsatadi? Albatta, bu yerda sotilgan mahsulotning hajmining o'zgarishi yoki sotilayotgan mahsulotning bahosining o'zgarishi va albatta mana shu yakuniy moliyaviy natijaning o'zgarishi sotilgan mahsulotlar rentabilligiga bevosita ta'sir ko'rsatadi. Sotilgan mahsulotlar rentabilligi albatta mahsulot sotish uchun qilinadigan xarajatlar ham o'z ta'sirini ko'rsatadi. Xususiy kapital rentabilligi bu bugun moliyaviy tahlilning eng asosiy jihatlardan biri hisoblanadi. Chunki korxona qanchalik moliyaviy mustaqil korxona bo'lsa, uning xususiy kapital rentabilligi shunchalik yuqori chiqadi. Biz korxonalarda jami aktivlar rentabilligini aniqlashda ma'lum bir yo'riqnoma yoki ma'lum bir belgilangan normativlar bormi degan savolga javob topish uchun yoki javob berish uchun quyidagi hisoblar ko'rinishini keltirdik. Albatta, jami aktivlar rentabillik darajasi quyidagi formula orqali, ya'ni sof foyda summasini jami aktivlarning o'rtacha yillik miqdoriga bo'lish orqali aniqlanadi. Bizga ma'lumki, mana jami aktivlar rentabillik darajasini tahlil qilayotgan vaqtimizda ahamiyat beradigan bo'lsak, albatta bu yerda sof foyda o'zgarishi ijobiy ta'sir qilgan jadvalimizdan ko'rinyapti yoki aktivlar summasining o'sganligi ham o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatgan va natijada jami aktivlar rentabillik darajasi hisobot yili oxirida hisobot yili boshiga nisbatan 22%ga o'sganligini ko'rish mumkin. Ushbu holatni ijobiy baholash mumkin. Endi xususiy kapital rentabilligini aniqlash uchun nimalarga ahamiyat qaratishimiz kerak bo'ladi? Xususiy kapital rentabilligini aniqlashda korxonaning o'z sarmoyasini o'rtacha yillik summasining 1 pul birligidan qancha pul birligiga teng sof foyda olinganligini aniqlash mumkin bo'ladi va uni aniqlash uchun quyidagi formuladan foydalanamiz. Sof foyda ko'rsatkichini 100 ga ko'paytirib, xususiy kapital summasiga bo'ladigan bo'lsak, xususiy kapital rentabilligi kelib chiqadi. Biz bugungi darsimizda moliyaviy natijalar tahlilida aynan moliyaviy natijalar tahlilining zarurligi, moliyaviy natijalar tahlilida foydalaniladigan ko'rsatkichlar tizimi va moliyaviy natijalar tahlilini aniqlash yo'llari haqida qisqacha sizning e'tiboringizga ma'lumotlarni yetkazdik. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.